Biror tilni o'rganishni boshlaganda boshida juda ham qiziqarli bo'ladi. Motivatsiya bor, o'rganayotgan so'zlari juda ham yaxshi esingizda qolyapti. Hammasi juda ham zo'r ketyapti. Lekin bir davr keladi. O'sish sekinlashadi, zerikishni boshlaysiz, o'rganayotgan grammatikalaringizni tushunish juda ham qiyinlashib ketayotganga o'xshab qoladi. Shu paytda tashlab ketgingiz keladi va hamma shu qopqonga tushadi. Bu narsani Seth Godin The Deep deb ataydi. Misol uchun koreys tilini o'rganishni boshlaylik. Boshida juda ham oson so'zlar chiqadi, harflarni juda ham tez o'rganasiz. Keyin bo'lsa grammatikalar murakkablashishni boshlaydi. Gap tuzish juda ham qiyinlashib ketadi. Shu paytda chuqurlikka tushib qolasizlar. Agarda sizlar shu chuqurlikdan chiqib ketadigan bo'lsanglar, top 1% insonlar qatoriga kirishinglar mumkin. Mana rostdan o'quv markazlariga borib ko'ringlar. Beginnerda yoki koreys tili bo'linadigan bo'lsa, Chogupda o'quvchilar juda ham ko'p bo'ladi. Baland darajalarga o'tganinglardan keyin umuman odam qolmaydi. Hamma shu tuzoqdan chiqib keta olmaydi. Agar sizda shu tuzoqqa tushib qolish payti bo'ladigan bo'lsa, yana ozgina chidang. Tez bu yerdan chiqib ketasiz. Sahifamga obuna bo'ling, til o'rganish haqida ko'p gaplashamiz.